Assalomu alaykum, Bekavto kanali obunachilari. Mana biz yangi haftani boshladik. Har yakshanba sanasi esa 8 fevral 2026 yil. Sizlar bilan Labo Damas narxlarini birgalikda bilib chiqamiz. Obuna bo'lib keting. Biz videoni boshladik. Labo narxlari Buxoro mashina bozoridan. Damas Labolar ham boshladik. Birinchi Damaschamiz, xullas, ishga tayyor. To'rt tumshuq bilan qo'yilgan. Shimzalasi bo'lmagan. Salon обшивать qilingan, 16 ming yurgan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Tiniq holatda to'xtabdi. Metan gaz bilan qo'yilgan boshchamiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. Orqa salon holatlari чехол poli qilib qo'yilgan. Xo'p, aka, ishlab chiqarilgan yili 2024 yil ishlab chiqarilgan. Пробег i 16 ming. 16 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Краска si tozami? Toza. Top toza. Краска si 100% toza. Narxi qancha deyapsiz, aka? 7 ming. 7 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. 7 ming narsa bo'lsa tushib beradigan joyi bor. Bor. Telefon nomeringiz? 97lik. 486 26 26. WhatsApp, Telegram bormi? Bor, Telegram bor. Telegramlar bor ekan, xullas, Damaschamiz masla. Navbatdagi Damaschamiz ishga tayyor turibdi, xullas. Shimzalasi bo'lmagan, salon holatini ko'rishlaringiz mumkin, чехол kiydirilmagan, to'liq tashlanmagan, xullas. 3000 kilometr masofani bosib o'tgan. Xo'p. Metan gaz bilan qo'yilgan. Ochchamiz ko'rishlaringiz mumkin. Orqa qismlari yangi turibdi. Akkumulyator ishdagi bu, akkumulyator ishlonda, 2024 yil ishlab chiqarilgan, пробег 3000 kilometr masofa bosib o'tgan, metan gaz bilan qo'yilgan, краска si toza. Narxi qancha deyapsiz? 7. 7000 dollar aytish narx, nasib bo'lsa tushib beradigan joy bor a? Bor. Telefon nomeringiz? Telefon nomerim 97lik 117 0090. WhatsApp, Telegram bormi? Bor, hamma narsa bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofir ko'rgan akalarimiz Damaschamiz. Navbatdagi mashinamiz Labo. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan. Salon holatini ko'rishingiz mumkin, чехол kiydirilgan, полик tashalgan. Mashinamiz xullas tiniq bo'lib to'xtabdi. Bortga ham linoleum tashlab qo'yibdilar. Aytganimdek, to'rtta yumshoq balon. Propan gaz balon qo'yilgan ekan. Aka, ishlab chiqarilgan yili 24. 2024 yil ishlab chiqarilgan. Пробег i 14 ming. 14 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Краска si tozami? Toza. Краска si toza, propan gaz bilan qo'yilgan. Narxi qancha deyapsiz? Narxi 7200. 7 mingga bitadi-da. Ha. Telefon nomeringiz? 90 614 80 80. WhatsApp, Telegram bormi? Bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofir yurtda yurgan akalarimiz, xullas, labochamiz. Xo'p, labo manga kichkinalik qilyapti deganlar uchun, sizlar uchun Changan mashinani topib qo'ydim. Xo'p, anchagina keyin ko'rishlaringiz mumkin. Чехол kiydirilgan, mexanika korobkada Mercedes inflektor qo'yilgan. Тент yasab qo'yilgan, xullas, mana orqasini ko'rishlaringiz mumkin, anchagina keng. Tomi ham ochilsa kerak. Xo'p. Aka, ishlab chiqargan yili? Laba? Ha. Xo'p, mashinamiz 2014 yil ishlab chiqarilgan. Пробег i 64 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Narxi 13 ming deyishyapti, 8 ming deyishyapti. Пробег i 135 ming kilometr yurgan ekan. Telefon nomerlari 94lik 794 40 49 89 nomerlariga aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Xullas, mashinamiz. WhatsApp, Telegram bor? WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofir yurtda yurgan akalarimiz uchun Changan. Xo'p, navbatdagi Damaschamiz 2025 yil ishlab chiqarilgan. Salon holatini ko'rishlaringiz mumkin, чехол kiydirilmagan, полик tashalgan, mexanika korobkada. Xo'p. Orqa salon holatini ko'rishlaringiz mumkin. Metan gaz bilan qo'yilgan. Xo'p, 2025 yil ishlab chiqargan. Пробег qancha? 22. 22 ming yurgan. Narx qancha deyapsiz? 7200 aytish narxi, tushib beradigan joyi bor. Xo'p, краска si tozami? Toza. Краска si 100% toza. Telefon nomeringiz? 91lik. 844 37 51. WhatsApp, Telegram bor? Bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofirlikda yurgan akalarimiz labochamiz. Xo'p, navbatdagi labochamiz tayyor to'xtabdi, bortga qo'yilgan молочный цвет da. Xo'p. Mana orqa qismlarni ko'rishlaringiz mumkin. Обшивать qilingan, запаска joyida turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Metan gaz bilan qo'yilgan. Olib salon qismlari chiqol kiydirilgan. $100 o'tib berib Qo'lib tashalgan. Bozorga. Xo'p, 2013 yil ishlab chiqarilgan, пробег 80 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Краска si tozami aka? Sepilgan Damasdan tayyorlangan. Ha, eski Damasdan tayyorlanganda. Xo'p, обшивать qilingan tomlari chiqol polik. Narxi 6000 nasib bo'lsa qanchaga bitadi oxiri? Bir nima o'tib beramiz xayriga. Bir nima o'tib berishadi. Telefon nomeringiz? 33lik 202 77 79. Xo'p, Telegramlar bor ekan, musofirlikda yurgan akalarimiz olib yuk tashlaysizlar bo'ladi. Xo'p, bitta Damascha topib qo'ydim sizlarga. Salon holatlari chiqol bo'ling, qilinmay chiqol yo'q. Orqa qismlari. 2025 yil ishlab chiqargan, пробег qancha dedingiz? 24. 24 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Metanmi? Metan, to'rtta мягкий balon. Yumshoq balon qo'yilgan, metan gaz bilan qo'yilgan. Xo'p, narx qancha deyapsiz? 7700 kam bor. 7700 aytilish narx, nasib bo'lsa tushib beradigan joyi bor. Navbatdagi Damaschamiz 2023 ga 24 shunga Rossiya bo'lgan. Salon holatini ko'rishingiz mumkin. Обшивать qilingan, yaxshi chiqolar kiydirilgan. 53 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Orqa salon holatini ko'rishlaringiz mumkin. Bundan bo'lib to'xtatdi. Nechi pul ekan bu? Ana egasi. Xo'p, metan gaz bilan qo'yilgan. Mashina umumiy ko'rinishi. Bucha ham turgansiz. Bu nechi pul? Akam, narx qancha? Buni 6600 kam bor. 6600 kami bor. Краска si tozami ikkovini ham? Краска si 100% toza. Xo'p, ikkovi ham bitta nomer aytsangiz. 99lik 702 29 00. WhatsApp, Telegram bor? Bor, bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofirlikda yurgan akalarimiz mumkin, xullas aloqa ishlarida bo'lib kuzatishni davom eting. Navbatdagi Damaschamiz yumshoq balonlar qo'yilgan. Bitta uch mo'jarasi bo'lgan. Salon holatini ko'rishlaringiz mumkin. Обшивать qilingan, chiqol kiydirilgan mashinamizga. Пробег 34 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Xo'p, orqa salon holatini ko'rishlaringiz mumkin. Bar yasalgan. Metan gaz bilan qo'yilgan mashinamizning orqa qismlari. Xo'p, yili 2022 yil ishlab chiqarilgan, пробег 34 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Краска si tozami aka? Краска si 100% toza. Narxi qancha deyapsiz? 6200 kelishadigan joyi bor. 6200 aytish narx, nasib bo'lsa tushib beradigan joyi bor. Telefon nomeringiz? 93lik 749 07 02. WhatsApp, Telegram bormi? WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofirlikda yurgan akalarimiz. Xullas, Damaschamiz. Необычный rangda labo qidirayotgan akalarimiz uchun mo'jarasi bo'lmagan. 4ta desam o'zini заводской balon ekan, xo'p, chexol kiydirilgan, Malibu bar qo'yilgan. Xo'p. Запаска si turibdi joyida. Нержавейка qilingan. Metan gaz bilan qo'yilgan mashinamizga. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. 2023 yil ishlab chiqarilgan, пробег 34 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Краска si tozami tog'a? Краска si 100% toza. Narxi qancha deyapsiz? 7,5. Telefon nomeringiz? 93lik 286 23 98. WhatsApp, Telegram bormi? Ha? WhatsApp, Telegramingiz bormi? WhatsApp, Telegramlar yo'q ekan, xullas aloqa saytlar bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu bilan Labo Damaslar narx videosi tugadi. Ko'rishguncha.